biz g'azinida mana shu 5 kun ichida bo'lib o'tgan voqealardan juda xavotirdamiz. Na bizning ajdodlarimizning maqbaralari, na tiriklar hammasi ziyon ko'rib bormoqda. G'azna shahri bilasizlarki, bu islom madaniyatini harhangi markazi Yunusli tomonidan atalgan edi 1-2 yil oldin, 3 yil oldin. Hozir bir bor yana tarix takror bo'ldi. U Sultan Alauddin Jahonsoz g'uri bir paytlar Sultan Mahmuddan qolgan dunyodagi kelin shahri, kelinlar shahri degan envonli g'aznani bir bor alov yondirib yuborgan edi. Yana Taliban hozir shunaqa ishni olib bordilar. Biz televizion orqali ko'rib boryapmiz. Juda xavotirli. Hamma joylar alov, hamma joylardan chuqurlar chiqyapti. Ming afsus, lekin shunday bir nima bor ediki, mana 3-4 sentyabr kunlarida Abu Rayhon al-Beruni bobo kalonimiz haqida katta xalqaro konferensiya o'tmoqchi edi Kobulda. Bobur fondi ham konferensga juda ijobiy qatnashib boradi. O'zbekiston davlatining hamkorligi bilan va Afg'oniston davlatining hamkorligi bilan birgalikda Abu Rayhon al-Beruni bobo kalonimizni maqbarasi ham tiklanmoqchi edi. Ammo hozir biz bugungacha bir aniq ma'lumotga ega emasmiz. Bu 5 kun ichidagi bo'lib o'tgan dahshatli voqealardan bu bizni bobo kalonlarimizni maqbaralari, tarixiy obidalar qancha ziyon ko'rdi. Buni hozirgacha aniq bir ma'lumot bera olmayman. Lekin Bobur fondining rejasi hali ham o'z kuchida va xudo xohlasa, tinchlik bo'lsa, bu narsani shu yil mana shu 2018-yilgacha buni tiklamoqchi edilar. Ishonchimiz komilki, agar tinchlik bo'lsa, sharoit sizga yordam bersa, bu ish amalga oshadi degan umiddamiz.